Qanaqa qotiradi? Mana bundoq olib keladi trubkani, o'tga tamdan qo'yadi, mana bu pastga Yo'q, tushiradi. O'zini anulari bor, appaратлari bor. O'shalar bilan birlami yo boshqa? Yo'q, yo'q, yo'q. Полный комплект. Qolgan nimasi bor ekan? Kattasi. Kattasi полный комплектацияda qolmadi. Uni где-то 1,5 oyda kiradi. Oynasi o'zi bor, yo'q, anasi yo'q. Oklad qoldi. Bu o'zi 70 kvadrat, 80 kvadratga bemalol освещение bor. Bu asosiy. Yana to'g'ri. Bu ochilishi maqsadichi necha gradus qo'yish kerak uni? Farqi yo'q. Yo'q, o'zini уже висит. Ha, bunaqa bo'ladi, ha, bo'ldi, bo'ldi. Va mana bu yoqdan ko'tariladi bu. O't deganda haligi. Keyingisi nimaga? Keyingisi вот ikkita-ku положение. Pastdagisi. Это А, не вентиляция. Проветривание. Ha. Uyga там uchta положение. Uchinchisi nima? Ha, ha, bu Полный yopiladi, ikkinchi qanaqa? Ventilyatsiya. Ventilyatsiya. Ikkinchi, uchinchiga, ikkinchiga qo'yadigan bo'lsangiz ham, ana yomg'ir yog'sa ham tegmaydi. Havo aylanib turaveradi. Qishda ichida suv tushmasi mumkin buni? Yo'q, hech narsa bo'lmaydi aka, bunga tegib ham hech narsa bo'lmaydi. Ustida yursangiz ham hech narsa bo'lmaydi, sakrasangiz ham hech narsa. Boshligida ham, moshina ham chiqib ko'rdik, yo'q. Ichida ana аргонный gaz bordi. Ichida issiq bo'lsa, ko'cha sovuq bo'lsa, ismi anavi bo'lmaydi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Issiq sovuq o'tkazmaydi. Issiq sovuq o'tkazmaydi. Yozda quyosh bu yerda uradigan bo'lsa, bu yerda konditsioner qiladigan bo'lsangiz ham chiqazib olmaydi. Issiq uyga kirib